Foydali video. PlayStationingiz, kompyuteringiz qiziyotgan bo'lsa, ichi chang to'lib ketgan bo'ladi oralarida. O'shani fenni sovuq havosi bilan оборот ni maksimumga qo'yib, mana teshiklariga haydaysizlar. Mana shu qayerda teshigi bo'lsa, havo aylanadigan, o'shalarga haydasanglar, ichidagi changlar ozmoz bo'lsa ham chiqadi, havo kirishi chiqishi yaxshilanadi. Ha, misol olasizlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, подписка bosing. PlayStation xizmatlari olish, sotish, remont, прошивка, o'yin yozish bo'lsa, Boytech o'zi aloqaga chiqa olasizlar. Manzil Asakada, nomer 90lik 138 05 14 yoki 94lik 044 05 14.